Yerga, yerga, yerga. Yerga qarab, yerga qarab. Sal sikro, sal sikro. Qo'yana kelib olasan. Kabe kurs tushishi bilan tarbiyani to'xtatib, duo qilaveramiz. Hamma duolar Xudo xolasi ijobat. Yurardi, ketdik. Kabe'ni ko'rishimiz bilan to'xtatib, tarbiyani duo qilaveramiz. Allohu akbar, Allohu akbar. Tarbiya to'xtatib, Xudodan so'raveramiz. Hamma narsa ijobat inshaalloh. Talbiyani to'xtatib Kabe'ga qarab Allohdan so'raveramiz. Nima so'rasa ijobat. Talbiyani to'xtatib Allohdan so'raveramiz duolar. Talbiyani to'xtatib Xudodan so'raveramiz Kabe'ga ko'z tushishi bilan. Hamma duolar ijobat.